Farhodjon 1 750 000 dan ena bolani olishaversa 22 tani. Hammasini bir joyga olganga? Hammasini bir joyda olganda 1 750 000 dan xuddi shuni 1 750 ga nima bor? Shuncha odam qo'yib keladi uni. Obunasan. Bo'ldi 1 700 000 dan olasan. Bo'lar aka. Farhodjon o'ldirsa o'ldirsa mart o'ldirsa, nomart o'ldirmasa, nomart o'ldirsa bab chara o'ldiradi. Bo'lar aka. Farhodjon. Mana ena bolani olib keldi. Bugun qo'zi narx naqa beraman xudo xolasa, arzon qilib beraman. Bugun narxlar tushdi. Ramazonning 1-chi kuni uchun arzon qilib beraman. Bo'lar aka. Bersin Elyor aka, joni sog' bo'lsin. Boshdan xudo xolasa, bismillohdan boshladi aka. Xudo xolasa do'stlar, hozirda biz Elyor akamizni qo'ralardamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devotekstonda ena bolalarni do'stlar qo'zi narxida qilib beraman deyaptilar. Ramazon oyi barchamizga muborak bo'lsin. Mana bugun Ramazonning 1-chi kuni. Xudo xolasa narxlarni oxirgacha ko'rasizlar, bo'g'ozlari ham bor. Qo'zi narxida ketadi. Qo'chqorib qolgan Farhodjon, qo'chqorib qolgan. Mo'n qara jarovor. Ko'kimay. Ha jonimdan. Bu ham qo'chqor. Qo'chqor. O'zi deyarli hammasi qo'chqor ekanda bugungi videomizda. Farhodjon 11 ta ena bola. Aha. 3 ta sog'lig'i bor xolos. Qolgan hammasi qo'chqor. Gap yo'q. Qachon keldi bular? Qaranglar, tonini qaranglar, tonini jonavor. Mo baxmanga o'xshaydi, mo to'lanishini qarang. Qo'chqor boqaman desa mana. Qo'chqor boqaman desa mana. Qo'chqor qo'rishadi uruqqa. Joni sog' bo'lsin. Qachon keldi aka bular? Farhodjon ilgari kuni kelgan bular. 3 kun bo'libdi-da, demak 3-chi kun. Bugun 3-chi kun bo'ladi. Xudo xolasa bolalari ham katta-katta bo'lib oldiga kirib qolgan. Enalari bolani boqib uzun yo'qotmabdi aka. Mo qarang, qo'ylar qarang Farhodjon. Nechinchi bolalar? Yetini ham o'shanda. Qachinchi? 4-chi mana. 4 jonivor. Ko'sta emasin, bo'ylari baland. Sonini 13 ta dedizmi? 11 ta, 11 ta. 11 dona. 11 dona. Qaranglar, bolalarini ham o'ta go'zallik. Bolalariga tarbiyasi zo'r ekan, chunki hamma bolasini e'tibor bersa, dumbali dumbali. Haligi chiroyli bor-ku? Ha. Mash tuqqan, chiroyli edi. Mana chi. 2 tishdan endi 3 tish o'tyapti. Ha, 4 tish ham deng. 4 tish yordida, 4 tish o'tdi hisob bo'ladi-da. Ha, qarang. Aha. Ikkita bolasi bor, bu ham qo'chqor. Qoyil, hozirgina bolasi. Hozirgina bolasi u nariga. Nariga, mana bu sirli qo'zi bor-ku. Hozir 2 yashar bolasi. 4 ushagan, 4 tushizi. Ha, ha, ha. Mana, mana bolasi, uni bolasi. Rahmat. Qo'zlardan ko'ryapsizmi? Qoyil, o'ta go'zal. Endi aka, bunaqa narsada, hozir 13 ta dedingiz, obshi 26 ta bo'ladi bolalari mana. Ha, 26. 26 ta qo'y turibdi-da hozir. 13 ta bas, 11 dona. 22 ta bo'ladi. 22 dona. 22 ta bo'ladi. Faqatdan miyamga 13 o'ndab qoldi. Ro'za tutganim bilinmayapti shekilli bugunda. Quyoshlar qaranglar do'stlar, quyoshlar maza qilib chiqyapti. Xudo xolasa. Bu yaylovlar ham boqib yetalar. Bu ko'k tenasi, bu ko'k katta. Nima desa aka? Bu ko'k katta tenasi, nokash chi, tash qo'y. Bo'ldi, qo'yib yuboraver endi. Ko'k tenasi. Mana, mana, mo'n qo'y tenasi. Bunday ko'rinaversin, bo'ldi. Endi aka qarang, yeb ichishga kafolatlari bor. Farhodjon, yeb ichishi, ham yo'g'i dori ko'llari bo'lgan qo'ylardi. Qo'ylatishi yosh. Birinchi, ikkinchi qoringa. Uchinchi qoringasi ham bitta bo'lishi mumkin. Bo'lmasa hammasi ikkinchi qoringa. Farhodjon. Endi aka bularda asosiysi to'xtaladigani, qadaladigani bu narxida bo'ladi. O'zingiz trizdan ham ketib qo'ydingiz. Farhodjon, tanasata. O'n mana shunaqa qo'zlarda misol 2 milliondan sotishyapti. 2 milliondan. Aha. O'tib beraman 2 milliondan. U enasini ham, bolasini ham o'tib beraman. Gap yo'q. Qo'lda 22 dona olyapti hozir. 22 dona. 22 tasini bir joyga olganingiz nechta pulni berasiz mana? Farhodjon 1 million 750 mingdan ena bolani olishaversa 22 tani. Hammasini bir joyga olganga? Hammasini bir joyda olganda 1 million 750 mingdan xuddi shuni 1 million 750 ga nima bor? Shuncha odam qo'yib keladi uni. Obunasan. Bo'ldi 1 million 700 mingdan olasizlar. Bo'lar aka. Bersin, joni sog' bo'lsin. Mana qarang Farhodjon, bolasini bermaydi. Bermaydi. Enasini-ku vabshi bermaydi. Jonavor, toppa to'g'ri. Enasini undan bermaydi, lekin. Undan bermaydi enasini. Hozir do'stlar, vashtaqangi qo'zlardi 1 million 700 ming so'mdan bermayapti. Lekin kichkinasi ham bor bolasini hisobga olish kerak, to'g'ri. Lekin bular ham 15 kun, 20 kundan kattalarini oldiga yetib oladi. Mo'n qarang jonavor. Qo'zlar do'stlar. Zo'r narx bo'ldi Elyor aka, chunki mun qo'zlar qanday. Buna qo'zini Farhodjon 22 2 million qilib sotishyapti Farhodjon. 1 million 700dan ketdi mana. 700 mingdan bolasini, enasini hammasi bir joyga bo'lar aka. Kam bo'lmay. Hozir hisoblaganingizda do'stlar 1 million 3 million 500 ming so'mdan bo'lyapti. Optim. Bitta ena, bitta bolasi.
Çünkü o'ttasidan bo'ladigan bo'lsangiz 1,700,000 so'mdan tushadi. Lekin bermaydi do'stlar. Bermaydi. Unaqa narsa bermaydi. 8 ta qo'chqor, 3 ta sog'liq. Bu tomoni ham bonusli. Qo'chqor bolalari. Qo'chqor. Qo'chqor bolalari. 3 ta sog'liqchasi bor xolos. Yeb, ichiga kafolatlarni ham berdisa bo'lardi. Ha, bemalol Farhodjon. Boqqa. Vodiy bo'ylar bizniki Farhodjon. Biz jichatcha qo'yamiz, bilasiz-ku. Kam-kam xoram, hamisha xoram. Vodiy demay, Toshkentga ham yetkazib beraman. Gap yo'q. Gaz ochildi. Bo'ldi. Samarqandgacha olib ketadimi? Samarqandgacha olar aka, qo'llar. Farhodjon, o'ldirsa, o'ldirsa, mart o'ldirsa, nomart o'ldirmasa, nomart o'ldirsa, bab chara o'ldiradi. Bo'lar aka. Samarqandgacha ketdi mana. Plastavkasini qilib yetkazib beriladi, do'stlar. Nomerlarni pastda qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Tanlab olganga lekin kelishilinadi. Bolalariga qarab, onasiga qarab kelishilinadi. Bolalari kattaroq bo'lsa, narxi balandroq bo'ladi. Bolalari kichkinaroq bo'lsa, narxi tushadi. Enaga qarab kelishilinadi. Endi bo'g'ozlarimiz bor dedingiz. Bo'g'ozdan bo'g'ozlarimiz bor, xudo xolasa bular. Uni 3 tasi tug'ib berdi, keyingi safar chiqaramiz. Uni egizak tug'di. Bu safar video qilmay qo'yaveraylik, bu yangi bolalarni. O, egizakcha. Ekoy ham egizak tug'di bu qo'ylar. Ashladi egizagi. Gap yo'q. O, egizakchilar yotibdi mana. Endi keyingi syomkaga qo'yamiz. Gap yo'q. Qiziq qilib olaman deydiganingizni shundan berib olamiz. Aytib ketaveraylik. Farhodjon uni qiziqqanlar telefon qilaversin, olmasam. Nima? Ekoyni 8 millionga beraveraman. 4 million. 4 milliondan. Agar tan keyin qo'lim ishlaydigan bo'lsa, tan o'tib beraveraman. Gap yo'q, joningiz sog' bo'lsin. 1,350,000 dan bo'ladimi shunda? Barbaraka. Kam bo'lmay. Sizlar mana endi navbatni kashtanlarga beramiz. Bular o'ta kik ekan, to'g'risi mana shu mana bardollarda mana shu odamlar bo'yini mensimaya. Bir sakrab o'tib ketib qolyapti. Sog'lomligiga 100% sog'lom. Shunda ham bilib qo'ysangiz bo'laveradi. Vertolyot, короче, raketa qo'ylar, shu qaranglar. Qaranglar, qaranglar. O'ta go'zal ekan. Eng qizig'i menga yoqqan joyini aytadigan bo'lsam, do'stlar, bular yosh. Yoshlikka yosh. Elyor aka, nechinchi qoringa bo'g'asiz? Birinchi, ikkinchi qoringa. Birinchi, ya'ni 2 tish, 4 tish, 4 tish ham bo'lgan yo'q, 3 tishi bo'lyapti. Endi buzdi 4 tishga. Endi tish buzyapti. Tish endi buzdi 2 4 tishga tishda yorib. Ana to'g'lanunisi. O'tdadek mana. O'tdadek, ha, shunisi to'g'li. Gap yo'q. Janavorlar qarayman. Yevichlar qanaqa ekan aka bularda? Yevichi ham yo'g'ini sinab oldik Farhodjon. Qo'ylardi. Oldi qachon tug'adi aka? Mana oldi tug'di-yu. Egizak tug'di-yu. Egizak tug'di. Egizak tug'di-yu. Endi ketini bir oy doğru. Bir oy bo'lmasa bir 20 kun. 20 kunni ichida xudo xolasa tug'ib oladi. Tug'ib oladi, ha. Gap yo'q. Endi aka bularni sheriklari egizak tug'ibdi. Muhimi ichida bor. Bor, bolasi bor. İçide muhimi bor. Yelin sop qo'ygan-a? Yelin sop qo'ygan. Yelin sop qo'ygan. Bundan keyin so'z navbati buniki. Bu ham egizakni poyi bu ham. O, nariga. Gap yo'q. Elyor aka, ishqibozga necha pulga berasiz endi buni? To'ni ham o'ta chiroyli ekan, jonavorlar. Qanday durumda jalb qiladigan, totadigan narsasi bor ekan o'zida. Farhodjon, barakasini bersin. 2,800,000 dan berishsin. 2,800,000 dan berilsa, mana tortish kerak yo'qda, bu 5 dona xolos bu yerda. 20 ta, 30 ta bo'lganda aloqa baqa qilardik. Unaqa emas, 5 dona xolos. 2,800,000 dan bo'lsa, dastakasi o'z nomiga ketaveradi. O'shanda jichatchadan qoladi xolos. Ya, to'xtanglar aka, qaqa shoshilyapsiz. Kelib, yuzimni yuz kelib, Eryorbek qumni qo'lni ushadim. Ramazon oyini o'tib berasan, jinni yo'l qo'yib berasan. Alaka deng. Xursandmiz Farhodjon, biz yo'q demaymizmi, bilasiz. Barakasini bersin. Kam bo'lmanglar aka, joningiz sog' bo'lsin. Do'stlar, xudo xolasa, holatlarni bir ko'rib qo'yinglarda. Mana kek desam ishonmaysizlar, mana qaranglar, qayerga chiqib olgan. U tandir bo'yi televizorga chiqib olyapti, shunda chiqib olyapti, jonovor. Barakasini bersin. Do'stlar, manzilni eslatib qo'yaman. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Toshloq tumani, Devo Textilni oldida. Elyor akamizni qo'ralarida bo'ldik. Bemalol kelaverasizlar. Xudo xolasa, agar musofirdan kuzatayotgan bo'lsangiz ham Telegram, WhatsApp, Imo bor. Ko'rsatib ham bemalol sizlarga berishaveradi. Elyor aka, joningiz sog' bo'lsin. Sog' bo'linglar, rahmat. Charchab qolmang ro'zalar bilan aka. Ramazon bilan.